Köp, bir de köp Müslümanla yaşadı. Çiçenler, Dagistanlar, İnguşlar, Tacikler, Pasayan yaşayatırken bir de yaşayatırkenler. Bunlar hepsi bile yaplaştım değil mi? Yani yıl geçe reklamlı ziyaret turizm açamız. Halal ziyaret turizm. Özbekistan'da kendi kareslerdi deyip soradım. Apros kıldık. Hammasi davolni, sirozi qo'shchalaring boramiz deb odam ko'p o'zi. Katta ziyorat haj qilgani oldin kichkina ziyorat qilish kerak o'zi O'zbekistonga o'sha. Shuning uchun ular borib Ali Buxoriy, Nashpandi, Timurlandi nimalarini, deydi 300 ta ziyorat qilingan joy bor ekan O'zbekistonda hozir. Xudo xolosa mana yangi yilgacha уже formirovat qilamiz gruppa. Birinchi deydi 10 ta odam boradi reklamni tur bo'lib. Keyin уже bu не только Sankt-Peterburgda, bu ko'ramiz Moskazan, Novgorod, boshqa yerlardan ham reklama qilib, edan ham musulmonlar ko'p yashaydi, ularni ham bu yoqdan yuboraveramiz. Sankt-Peterburgdan Murmansk, Arxangelsk bor, ko'p musulmonlar yashaydi. Ularda ham hozir reklama aksiya o'tkazyapmiz, ko'ramiz. Mishdan bordi, men o'zim уже bir 3-4 yildan beri aslında qarab yuribman qanday aslında ziyorat halol turizm qilaylik deb. Bu уже O'zbekiston bilan tur firmalari bilan gaplashyapmiz. Tur firmalari ham tayyor bizni kutib olgani. Hazrat Ravil bor bizni muftiyimiz katta duxovniy upravleniye musulmon Sankt-Peterburg i Severo-Zapada. U meni poddержка qilyapti, aytyapti, yaxshi ish qilyapsan. Men tomondan любой поддержка senga deb. Undan ham ruxsat oldim men. Tojiklarni masjidi bor, chechenlar, ingushlarni masjidi bor, dagistanlarni masjidi bor. Ular ham hamma imomlari bilan gaplashib, ular ham tayyor yordam bergani O'zbekistonga turizm ochganim. O'zimizda firmamiz bor, Vatan Tur degan, shu firma qilamiz. Bizning masjidimizda ekran turadi, prima katta 5-10 ga katta ekran. Hazrat ham aytdi, aja reklamalaring bo'lsa qo'yamiz, aja yerda ko'radi, hamma namozxonlar ko'radi. Bizda telefonlarimiz bo'ladi, qayga kelish kerak ular, boraman degan, ziyorat qilaman degan odamlar, aja roliklar bo'ladi. O'zbek havo yo'llari bizga spetsialni tarif beryapti, arzon tarif, toka turistlarga. Mana hozir qilayotgan turda ham особые требованиялар бор. Торатхона, намазхона, hammasini uni ham ko'rib chiqdik o'zi. Hammasi halol ovqat bo'ladi. Musulmonlarni nimasini hammasini soblyudat qiladi. Vatan parvarlik uchun shuncha qilyapmiz. Faqa katta gruppalar bo'lmagancha unaqa pribil-miribil ham gaplashmaymiz, bilmaymiz ham.